c chempioni islam mahachyev 2 iyun kuniga belgilangan jangiga tayyorgarlikni davom ettirmoqda rossiyalik chempionning mashg'ulotida belal muhammad ham ishtirok etyapti u islamga dastin poaga qarshi o'tkaziladigan jangga tayyorgarlikda yordam bermoqda ushbu jang ikkinchi iyun kuni bo'lib o'tadi ma'lumot uchun o'ttiz ikki yoshli islam mahachyev pro ikki ming o'n beshinchi yilda debut qilgan ikki ming yigirma ikkinchi yilning oktyabr oyida esa chempionlik kamarini qo'lga kiritgan o'shanda u abu dabi shahrida o'tkazilgan turnirda braziliyalik charles oliverani ikkinchi raundda mag'lub etib kamarga ega chiqqandi shundan keyin u ikki marotaba chempionlik kamarini himoya qildi har ikkala jang avstraliyalik qarshi bo'lib o'tgandi amerikalik o'ttiz besh yoshli dastin poa esa fc ligasida ikki yildan beri o'z janglarini o'tkazib kelmoqda u faoliyati davomida 2 bor chempionlik jangida ishtirok etgan 2019 yilning sentyabr oyida u ufc 242 turnirida habib Nurmagomedovga, 2021 yilning dekabrida esa Charles Oliveiraga yutqazib qo'ygandi aynan shu ikki jang chempionlik kamari uchun kechgan edi barchaga salom tezkor sport yangiliklari bilan tahlil mmma kanali demak bugungi yangiliklarimizni boshladik o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad сsiлкаsi video ostidagi kamentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil mma promokodini tersangiz birinchi to'largan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd 2 million olti ming so'm bonus pulini taqdim etishadi nursulton Rozboyevning hokim bakliga qarshi e jangdan qancha gonorar ishlab topgani ma'lum bo'ldi turnirning ikkinchi asosiy jangida nursulton Rozboyev yarim o'rta vaznda tashkilot reytingida o'n birinchi o'rinni egallab turgan hakim bakliga qarshi e aktaonga chiqqan edi jangda baklichko hisobiga ko'ra hamyurtimizdan ustun keldi ma'lum bo'lishicha nursulton Rozboyev ushbu jangdan 40 ming dollar gonorar ishlab topgan rossiyaning mach bayes telekanalining turnir yakunlariga ko'ra nursulton ro'ziboyev va bakli jangi turnirning eng yaxshi jangi deb topildi agar ro'ziboyev Hokim baklini yutgan taqdirida juda ham mashhur bo'lishi aniq edi chunki gilbert born ushbu jangdan so'ng Hokim baklini jangga chaqirdi video davomida batafsil bilib olamiz tayson foriy va aleksandr usik o'rtasidagi boks bo'yicha og'ir vazn toifasidagi mutloq jahon chempioni kamari uchun jangga bir haftadan kamroq vaqt qoldi ammo keskinlik avj olib bu birinchi qon to'kilishiga olib keldi voqea mehmonxonada sodir bo'lib uning otasi jon Fury boshchiligidagi britaniya jamoasi ukraina jamoasi bilan to'qnash keldi. Furyning otasi ancha emotsional insonligini bilamiz u bugungi media tadbirda uini qo'llayotgan ukrainaliklar yoniga kelib fyuri deb baqirishni boshladi bittasiga borib kalla qo'ydi natijada o'zining peshonasi yorildi hozirdan qon chiqdi eslatib o'taman Tyson Fury va Alexander usik o'rtasidagi jang 18 mart kuni saudiya arabistoni poytaxti al riyod shahrida bo'lib o'tadi ushbu -bo, jangda ukrainalik bokschi ibf awba dawyb va ibo chempionlik kamarini o'rtaga qo'yadi lo'llar qiroli esa WBC chempionlik kamarini xavf ostiga qo'yadi mening fikrimcha katta ehtimol bilan usik g'alaba qozonadi siz ham fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying gilbert bernes kuni kecha yurtimizni mag'lubiyatga uchratgan hokin bakle bilan jang qilishga tayyor uning gaplari keling bu jangni tashkillaylik men hech qanday qiyinchiliklar va tanlovlar bo'lmagan vaziyatdaman men reytingda oltinchi o'rindaman agar ular menga shartnoma yuborishsa imzolayman men hech qachon janglardan bosh tortmaganman va shunday davom etaman dedi gilbert bernes hozirda gilbert bernes va Joaquin hakim bakli yarim o'rta vazn toifasi reytingida mos ravishda 6-chi va 11-chi o'rinlarni egallab turishibdi ya'ni bernes oltinchi o'rin bakli 11 birinchi o'rin eh nursulton shu baklini yutganida katta ehtimol bilan top 10 yoki 15 ning ichida bo'lardi mayli kutamiz hamyurtimiz kuchliroq bo'lib qaytadi fcning yarim o'rta vazn toifasidagi sobiq chempioni Colby Covington navbatdagi jangida kim bilan to'qnash kelishga qaror qildi uning so'zlariga ko'ra u yengil vazn toifasida sobiq fc chempioni Charles Oliveira bilan jangga qarshi emas olivera esa yaqinda yarim o'rta vazn toifasida katta jang o'tkazishga tayyorligini aytgandi kolbining gaplari menimcha Charles Oliveira jangi mantiqiy u yaqinda yarim o'rta vazn toifasiga kirmoqchi ekanligini aytdi va men la'nat braziliyaning qiroliman bu la'nat mamlakatni men boshqarganimni hamma biladi braziliyadagi barcha ayollar meni yaxshi ko'rishadi braziliyadagi barcha erkaklar men kabi bo'lishni xohlashadi xo'sh Charles Oliveira, sen yarim o'rta vaznda katta jang qilishni xohlaysanmi kel jang qilamiz dedi kolbi Covington. o'tgan dekabr oyida kolbi Covington yarim o'rta vazn toifasi uc chempionligini qo'lga kiritish uchun yana bir muvaffaqiyatsiz harakat qildi va leon Edwardsga yutqazib qo'ydi Oliveira oxirgi marta bir oy oldin jang qildi va arman sarukanga yutqazib qo'ydi ushbu jangda katta ehtimol bilan Charles Oliveira g'alaba qozonadi ammo Oliveira hozircha bitta yuqori vazn toifasiga ko'tarilmaydi Charles Oliveira ning nin keyingi raqibi ushbu vazn toifasidagi matios kamrod bo'ladi tezkor yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat edi rolik sizga yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib qo'ying ertangi sport yangiliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr